Bismillahirrahmanirrahim. Sohbat ve meclis adabları mavzusudan bugün senemiz 9. dekabr 2019 yıl. Ötken derste bugün bulmagan her kandayı meselede fikir bildiriyoruz, yaşmasligi haqida gapirdik. Bugünkü mavzu 10. mavzu At-ta'arrud lis-sufaha ve safala. İspas ahmoqlar bilan tenglashiş. Bu ham bir ahmoqlik o'z aslida. Ahmoqqa ahmoq teng bo'ladi deydi-yu yani. Alloh taolo taqvodorlar sifatida va idha xatabahumul jahiluna qalu salaman degan. Jahillar ularga baqir chaqir qilsa yaxshi qoldi, o'tib ketadi. Demak, mana bu narsa hech qanaqa qo'rqoqlik, boshqa sanalib deydi. Yaxshi qoldi o'tib ketishlik yoki unga sen javob bera olmayapsan mana degan narsa sani yo'g'iga qovuring. Yanib yursin orqangizdan. Mana chiqyapti-ku hozir. Ya'ni nima tortishmaysan, kel, tortish men bilan qo'rqasan-da deydi. Xo'p, shunda hozir siz xo'p deb men uni oldiga chiqsangiz tortishaman deb. Sizni u boshqaryapti degan. Qo'ying, yanib yursin orqangizdan. Yillar mobaynida yanasin. Kel, kel deb orqangizdan. Nima desa desin keyin, lekin bunday tashqaridan tepadan qaraganda sizga yanib yurgan bo'ladi. Kel, kel deb orqangizdan yanib yurgan bo'ladi. Ahmoqqa shunchidan hech qachon teng bo'lmang. U bir odobsizlik ahmoqqa teng bo'lishlik ham ya'ni. Ba'zi odamlar borki, ahmoqqa teng bo'lishdan hech tortinmaydi, deyapti. Ispaslar bilan o'zini barobar ko'radi, deyapti. Qachon ular bilan bir majlisda jamlanib qolsa, birdan ular bilan gapda kengayib ketadi, ya'ni talash-tortib ketadi ahmoq bilan, deyapti. Va ular bilan kulishib, mazaxlashib, yoki o'zini ushlar bilan teng ko'rib, tortishib, talashib, shunaqa bo'lib, ular kirib ketib qoladi. Qarasangiz, keyin bu o'zi rozi bo'lmaydigan gaplarni eshitishga o'zini o'zi ko'ndaning qiladi oxir, deyapti. Ya'ni ahmoqdan bir gapni eshitasiz, o'zingiz ko'ngiz og'riydi keyin. Qabih gaplarni eshitasiz. Mana shu bilan ularga o'zingiz ham teng bo'lib qolasiz ahmoqlikda. Siz ham ahmoqlik qilasiz keyin unga. Va ularni darajasiga tushsa endi, ularda inson jamoatiga kirib qolgan bo'ladi, deyapti mana. Xo'p, shuning uchun ham idza jaroita fi xulqin dani'an fa anta va man tujarihi sawa. Arablarda shunaqangi bir she'r, maqol bor. Agarda bir ahmoq bilan bir xulqida uni tenglashsang, sen ham u ham tenglashayotgan odaming ham barobar ekansan. Ahmoq bilan tenglashdim, sen ham ahmoq ekansan deydi. Shuning uchun ham hech hikmat emas. Va bir odob emaski, shunaqangi ahmoqlar bilan teng bo'lishlik, deyapti mana. Hikmat va tamomiy odamgarchilik, odob shuki, kishi ulardan yuz o'girish kerak. Shuning uchun Qur'onda qarasangiz, qancha oyatlarda Alloh taolo fa'arid anhum deydi. Va antazir innahum muntazirun. Yuz o'giring ulardan, kuting, ular ham kutyapti oxiri nima bo'lishini. Hech bu bilan teng bo'lmang deydi ya'ni. Va ular bilan tenglashishlikni, gaplashishlikni tark qilish kerak. Illa hojat miqdoricha. Ya'ni raddiya bo'lsa raddiya qilasiz mana. Unga bir dashnom berishsa, dashnom berasiz. Teng bo'lmasa, bor boshingdan qolsin deb ketasiz oxiri ya'ni. Salom bering, salom bersa aliga olib qo'ying mayli, deyapti mana. Savol bersa javob berib qo'ying. Va hokazo shunaqangi bir yuzaki muomala qiling. Xo'p, agar qachonki ahmoq odam ahmoqligini boshlamoqchi bo'lsa, eng chiroyli yo'l undan yuz o'girish, deyapti. Shundoq o'chiring, qutulasiz, bo'ldi. Va uni e'tiborsizlik bilan qoldirish. Mana, buni qarangda. Bugungi kunda prema efirlarda, jonli efirda tasavvur qiling, siz chiqib bir gapiryapsiz, jurnalistga intervyu beryapsiz. Agar shu paytda haligi jurnalistga yoqmay qolsa, yoki o'sha yerda o'tirgan ya'ni xavfsizlikdagilarga yoqmay qolsa nima qiladi? Shundoq bosib qo'yadi, knopkani o'chiradi siz telefoningizda. Ey, uzilib qoldi, uzr deydi-da, shunda boshqa mavzuga olib ketadi gap, to'g'rimi? Hech uyaladigan narsa emas bu, to'g'rimi? Ularga yoqmaydigan gapga kirishdingizmi? Shundoq bosib qo'yadi sizni turkingizda. Ey, uzilib qoldi, uzr deydi-da, boshqa mavzuga boshlab ketaveradi. Aytayaptiki, aslida ahmoqqa mana siyosatni qo'llang. Gaplashib o'tiruvsiz, ahmoqligini boshladimi? Ha, yaxshi qoldingiz, shunday bosib qo'yingda o'tib ketavering boshqa mavzuga. Ey, to'xta, nima deyapsan sen deb u bilan teng bo'lmang hech qachon. Va uni tajohul qiling, ya'ni ko'rmaganga oling o'zingizni. Shuning uchun ham aytayapti, bugungi kunda mana o'sha saroy mullalarini, shunaqangi ahmoqliklarini qancha ko'tar-ko'tar qilib, olamshumul qilib odamlar qo'yaversa, internetga tarqatib. Bu shunchalik gohida ularni yanada ahmoqligini ziyoda qiladi. Chunki haliga o'zi chiqib o'zi haq bo'lsa, nohaq bo'lsa, endi shunday deb o'ylayveradi-da odamlar o'zini. Ya'ni men mana deydi, haq ekanman, shuning uchun meni ko'risha olmayapti, hasad qilyapti. Yuqoridagi maqollar esiga keladi, o'zi mevali daraxtga tosh otilinadi, birdan o'zini mevali daraxt yasab oladi.
taş otursayız. Ana şu üstünde ne kılıçı gerek? Hadip taş oturmasını gerek. Koyun onu, itibarsız kaldırın. Uzu uzu vakille vakille kop geçsin, hiç kim onge karamasın. Ana şundan uzu uzudan karasayız, uzu avazı uçup kolay, hiç kim onge karam yaptı. Kanki adamlar pavuğuna bulup, ulan uçup yiyişken sarı uzun bir nesede uyduğu olup, yani bu hal, uzumuzda bir makal vardı. Tintek de tintek deseyin, arpa boyu usarken deydi. Yani boyu usu uğradı onu. Kanka tintek deseyiz, şunçalik min tintek de iş yaptı, tintekliğe huzu uğradı. Yani, şu için ama hazır günü, bana şunlar sakin böyle çakırsak yakışık bulardı o adamlar, Müslümanlardı. Kim bizzat bulsa, o şu salam müllerlerden, kiyiler, şunlar ki bir bara atkıveylik. Yani hem yüzü kırsın şunlardan. Muhabbuk olsun. Acilerim camiyatı içinden. Kiyin uzge ekip kolardı. Turtu beşte uzge okşuken mürütü bilen avara bulup uzge ekip kolardı. Şunun için bu tuhtaç gerek bunların sana. Böyle hashtag kılıp mı, şunu okşuken narsa kılıp tuhtaç gerek. Yani ona kanka uçlar bilen avara bulu uğursluydu. Uşan ihtimal yaptı ahmalı giden, bir parasatlı giden tuhtar uşan dedi yaptı bana. Çünkü bir parasat adam, kanka adamla bilen parvana bulsa şun çelik uzunca uzun parasatlı gidiyle var uğradı. Yani, kule yaptı şunu, vakıyı tasdığını. Düşmanların seni tembir yaptı, düşmanların seni kuralım yaptı da uğradı. Uzun tanımaydı kim dedi bir çoruğu. Kim cahillerden yüz ögürse, o ahmaklar bilen tingleşliğinde terk etse, uzun avulusunu saklaydı. Ha? Siz, kareyim bana, şu bir ahmak bilen ting buluştunuz mu, avulusu tükez. Şimdi siz önce bas gelişiniz için, sizden aynı şuna kanka buhtancı, tuhmatçı buluştunuz gerek. Siz Allah'tan korksayız mı, kuralmayız. Neticede avulusu tükülüyorsunuz kuralım. O bilan tenglashmoqchi bo'lsangiz, siz ham shuna qangi hali pishkillik soladigan odam bo'lishingiz kerak. Shallaqi, hali kichik tabiat bo'lishingiz kerak. Tenglashish uchun. Kichiklarda shunaqa tabiat bor. De qurzi ko'tarib olsangiz, voy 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 qilib qoladi birdaniga. Ha, urganingiz yo'q uni. Mana shunaqa pishkillik soladi. Ha, siz Allohdan qo'rqsangiz, unaqangi vahmatchi bo'lmasangiz, unaqangi pishkillik soluvchi tuhmatchi bo'lmasangiz, u yerda siz bebir bo'lib qolganingiz qoladi, xolos. Ana shu uchun nima qilish kerak desa, umuman u bilan tenglashmaslik kerak. Hozir shuning uchun men odamlar shuni tushunmaydi-da, xalq shuncha deydi, raddiyang bor ekan, nimaga chiqib yuzma-yuz raddiyalashmaysan deydi. Ha, yuzma-yuz raddiyalash uchun odam bo'lish kerak-da, kuchuk bo'lmaslik kerak. Aks holda voy-voylayveradi, eshitayotgan odam zulm qilyapsan, uryapsan, tepyapsan deydi. Siz unga bas kelishingiz uchun siz ham shunaqangi tuhmatçı, buhtancı, ağzı kekin yaptı, uzuzdu, galip çıkış için kuyvar uğradığın adam buluşsuz gerek. Allah'tan korksayız, tartışan mıyasın o adamla? O acizlikizden, ilimsizlikizden mez. O çünkü buhtan bilen kiladı sizge. Size bunu buhtan bilen kiladı sizge doğru kiladı. Onda kıymetsiz mi? Sizge küm bir miydi? Vay beyler. Fucurgu utadı, çigareden çıkardı. Alega ettik ona. Tartışkendeki olup kalırsız, bir varak kuralım kubirdiydi. Siz ham shunaqa qilib paskashlik qilishingiz kerak. Qani siz ham o'tirib meda bir varaq arabchani nahvlarini joyiga qo'yib o'qib bersiz deyishingiz kerak bo'ladi. Qaraysizki, qovun tushiradi, arabchani o'qolmay tuzuk quruq o'zi millalar aksar mana. Endi siz lekin bunaqa qilsangiz, nafsingiz uchun bu yerda tortishayotgan bo'lasiz, haqni sohor qilish uchun emas. Odamlarga shu qiziq, men sizga qiziqligi uchun tortishmayman-ku. Haq zohir bo'lish uchun tortishlar tortishsa. Haq esa bunaqa usulda zohir bo'lmaydi hech qachon. Shu uchun nima bo'larkan oxir oqibati uchun? Tortishilmaydi. Aks holda hujurga o'tishga to'g'ri keladi tortishilsa. Mana shu uchun aytayaptiki, uni yuz o'girish kerak. Ehtimol shundan tiyilar. Qachon siz johildan yuz o'girsangiz, obro'yingizni saqlagan bo'lasiz deyapti. Nafsingizni qutqargan bo'lasiz. Va nafsingizga ozor bo'lgan narsalarni eshitishdan salomat qolasiz. Aks holda qancha vaqt nafsizga o'sha narsalar nafrat bo'lib kirib qolib, ehtimol sizda ham hujurga undaydi. Keyin uni orqasidan tushib, men endi buni shamanda qilmasam bo'lmaydi deb, nauzubillah, Alloh uchun boshlangan ish nafsiz uchunga aylanib ketadi. Nima kerak shuning uchun bunaqangi ahvollar bilan teng bo'lib. Alloh taolo aytgan: "Xudil afu va'mur bil urf va'rid anil jahilin." Afni oling, ya'ni kechirib qo'ying. Hamma bilan tenglashib haqqimni olaman deb tarashib tortishib baqir-chaqir qilavermang yani. Va yaxshilikka buyuring, va johillardan yuz o'giring. Nimaga kelyapti qarang shu oyatdan? Johillardan yuz o'giring degan narsa. Qo'rqoq bo'larmikan u? Yuz o'girsa, Allohning buyrug'ini ado qilgan bo'lar ekan. Yo, qo'rqding, menga bas kira olmaysan-da, shuning uchun yuz o'giribsan, desa to'g'risin. Johil odam shunaqa deydi. Johildan yuz o'giring degan Alloh.
Demek mana shulardan yuz o'girganingizda o'z nafsingizni izzatini saqlab qolasiz. Va o'shanaqangi ahmoqlik va ifloslikdan lazzatlanadigan toifadan nafsingizni yuqori tutgan bo'lasiz. Ya'ni shunaqangi toifa borki, ahmoqlikdan lazzatlanadi. Nafs ahmoqligidan ham shunaqa. Siz shu tortishmasangiz o'shalar bilan deyapman. Shunaqangi ifloslikdan nafsingizni saqlab qolgan bo'lasiz. Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytgan ekanlar. Sen halim odam bilan ham tortishma degan. Ahmoq bilan ham tortishma deyapman qarang. Qo'rqoqlik emas bu. Halim bilan ham tortishma deyapti. Ahmoq bilan ham tortishma. Nimaga? Chunki halim seni qovuradi. Ahmoq bo'lsa azor berasan degan. U qo'rqqaningdan emas ahmoqdan. Azor ko'tarib turmish u azor uni. Sen ham ahmoq bo'lishing kerak unga bas kelish uchun. Halim bo'lsa seni qovuradi deyapti. Nima degani qovuradi? Halim odam shunday sukut qilib, ko'z qirib bilan sizga qarab turadi-da, ha, deydi, indamay ketadi, yog'izga qovuradi sizni. Tortisholmaysiz halim odam bilan. Siz qancha ahmoqlik qilsangiz, shuncha halimlik qiladi-da, sizni shunday odamlar ichida bebirtligingizni ko'rsatib qo'yadi halim odam. Ahmoq bo'lsa, sizni ozor beradi, turgan turmush sizga ozorga aylanadi. Mana shu yerdan Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytayaptilarki, halim bilan ham tortishma, u ahmoq bilan ham tortishma deyaptilar. Mana ba'zi shoirlar aytgan ekan, men ba'zi narsalardan eshitib turib yuz o'giraman. Hattoki bir odamlar kelib meni ahmoqqa chiqaradi degan. Ya'ni yuqorida aytganimizdek, ahmoqsan, tortisha olmaysan, bas kela olmaysan, dedim, dedi. Gaplar tuhmatlar qiladi, yuz o'giraman deyapti. Lekin men qo'rqamanki, ahmoqqa javob bersam, bir xulqsiz bo'lgan, tarbiyasizga javob bersam deyapti. Faslin degan ana shunaqangi bir nodon odam deyiladi, ya'ni. Va odamlar uni rost aytdi deb o'ylab olishligidan qo'rqaman deyapti. Ya'ni yuqorida aytgandek, ahmoq bilan teng bo'lsangiz, ahmoq bo'lishingiz kerak. Siz odob axloq bilan javob beraman desangiz, javob bera olmaysiz bunga. Odob axloq bilan. Ahmoq bo'lishingiz kerak siz ham. Odamlar keyin ahmoqni haq deb o'ylab oladi. Siz odoblilik qilaman desangiz. Shuning uchun aytayaptiki, mana shu uchun ham gohida odamlar meni ahmoq desa ham, u bilan tenglashmayman deyapti. Shuning uchun ham ommani siyosati ana shunaqa deyapti. Agar johillar sizni johilligingizdan bir marta xotirjam bo'lib qolsa, obro'yingiz johillarga g'animat bo'ladi deyapti. Nima demoqchi? Bir marta odamlar sizni johillik qilib, mana shunaqa paytda obro'yingizni ularga berib qo'yishligingizni sezsa demoqchi. Sizni obro'yingizni tamom halollab olishadi. Mana shunda ogohlantirdik-ku bugun. Tuppa-tuzuk odamlar, ularni qarasangiz, obro'sini to'kayotganlar qayerdagi bir ahmoq odamlar, qarasangiz mumkin. Blogerman deb olgan o'zini chiqib bir odamlar qarasangiz bir haligacha o'zi fisq fasodidan tuzuk quruq tavba qilib ulgurganligi yo'q, chiqib turib yosh kattadan yosh katta demaydi. Onani ona demaydi. Yosh bolani yosh bola demaydi. Chiqib hammani obro'sini to'kib yotdi. Nimaga shunday bo'lyapti desangiz, qarasangiz o'sha odamlar ham shu ahmoqqa teng kelib, shu bilan bir bahs qilib qo'ygan. Chiqib endi anchalar bilan hammasi ovora bo'lib, har kun obro'sini to'kib, janjal qilib urushib yotdi. Ana shuni aytayapti-da, bir marta johilga fursat berib qo'ysang bormi deyapti. Bo'ldi, tamom, obro'yingni ayirding. Bir marta unga teng bo'lib fursat berib qo'ysang. Ida anta nazayta safiha ida naza fa anta safihun misluhu g'ayru zi hilm. Agar ahmoq irg'ishlaganda sen ham irg'ishlasang deyapti. Sen ham unga o'xshagan ahmoq ekansan, halim emas ekansan deyapti. Nima qilish kerak? Qo'y o'z holiga uni. Va la tata'arradanna lis-safihi va darihi bi manzilatin baynal adawati was-silm. Ahmoqqa kundaning bo'lma hech qachon. U bilan sen mudorot qil, ya'ni murosa qil. Adovat va tinchlik o'rtasida murosa qil. Do'st ham qilma o'zingga uni, dushman ham qilma. Shunday murosa madora qil ahmoq bilan. Gohida sendan qo'rqib tursin, gohida umid qilib tursin sendan, deyapti. Sen uni tarafdori bo'lishingni, ya'ni. Mana shuni o'rtasida sen puxtalikni lozim tut, deyapti. Ibn Muqaffa aytgan ekanlar. Bilginki, sen shunday bir ahmoq odamlarga mubtalo bo'lasan, ular sendan nafratingni chiqarmoqchi bo'ladi. Ko'rasizmi, qanaqangi mana shu axloq sohasida Ibn Muqaffa rahimahulloh juda ham kuchli gaplarni gapirgan. Aytayaptilarki, sen shunaqangi ahmoq odamlarga mubtalo bo'lasanki, ular sendagi ahmoqlikni chiqarish uchun jo'natilgan shayton tomonidan senga. Yani har bir odamning nafsida ahmoqlik bor. Nafsida o'zi shu xislat bor. Faqat iymon shuni ko'mib turadi. Shayton sizga shunaqangi odamlarni jo'natadi, nafsingizdagi ana shu ahmoqlikni chiqarish uchun. Qanday qilib chiqaradi? Agar unga bas kelsangiz chiqargan bo'lasiz. Shaytonni istagini ayni muddaosi bo'lasiz. Seni ichingdagi nafrat ahmoqlikni chiqarish istaydi. Agar sen u bilan barobar bo'lsang yoki unga ahmoqligiga teng kelsang deyapti mana.
sen o'sha u olib kelgan narsaga rozi bo'lgan bo'lasan. Ya'ni aynan o'shani muddaosini qilgan bo'lasan. Shayton olib kelgan narsani aynan muddaosini qilgan bo'lasan. Va sen uni misolida yurishni istagan bo'lib qolasan. Ya'ni u seni boshqarayotgan bo'ladi demoqchi. U seni yo'lingni boshqarayotgan bo'lib qoladi. Ahmoqlikni sizni chizidan chiqardi, endi sizni ahmoqligingizga ahmoqlik ziyoda qilaveradi. Shunda hattoki borib-borib qarasangiz, o'sha mittasiga ham qolgan bo'lasiz o'zingiz ham. Shuning uchun ham deyaptiki, agar bu odam senda yomon odam bo'lsa, shu odamni ahmoqlik qilayotganligi ham senda yomon hislat bo'lsa, sen uni yomonlaganligingni ko'rsatib ber. U bilan bas kelishlikni tark qilib deyapti. Mana shu haqiqiy odob bo'ladi. Yomonmi? Qani ko'rsat yomonligini uni? Qanday qilib ko'rsat desangiz, bas kino o'shanga. Ana shunda ko'rsatgan bo'lasan uni yomonligini. Ahmoqqa ahmoq bilan teng bo'lmadim mana ko'ringlar degan bo'lasan deyapti. Ammo u ahmoqligini o'zing malomat qilsangda unda qarang mana. So'ngra sen o'zing shuni bajarsang sen unda to'g'ri yo'lda emassan. Sen ham o'shan o'zisan. Ya'ni paloncha ahmoq desangda o'zingga teng kelaversang deyapti mana qarang. O'sha bilan talash tortishaversang ahmoq deb turib. Sen ham ahmoq ekansan unda. Chunki unda yomonlagan narsang o'zing ham qilib yotibsan. Bunaqa odam bo'lmaydi. To'g'ri yo'ldagi odamning ishi. Faysa fi zalika sadat. Mana bu to'g'ri yo'l bo'lmaydi shuning uchun deyapti mana. Xo'p, keyingi mavzu yangi mavzu ekan. Shu yerda vaqtimiz tugab qoldi, to'xtaymiz. 11-chi mavzuda kelasi darsda inshaalloh maqomga munosib bo'lmagan gaplarni gapirish ham bir odobsizlik haqida gapiramiz. Bugungi mavzuning xulosasi qisqasi ahmoqqa teng bo'lmaslik, ya'ni mana juda ham da'vat manhajida kerakli mavzulardan. Alloh a'lam.